odam ollohga muhabbatliligi allohni buyruqlariga itoat qilishligida ko'rinadi xudo qaytargan narsalardan qaytishligida ko'rinadi xudo mana shu ishni qilganimizda xudo e, bandasidan rozi bo'larekan xursand bo'lar ekan shunga ajr berar ekan savob berar ekan desa o'sha şey ishga bel bog'lashligi mana shu ishda işte karohat bor mana shu ishda işte xudoni g'azabi bor desa ana shu ishdan chekinishlik allohga bo'lgan muhabbat hazrati payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom xudoni roziligi amallarni ichiga berkitib qo'yilgandedi qadr kechasini ramazonni ichiga berkitilganidek ismi azamni qur'oni karimni ichiga berkitilgani dek xudo e, roziligini amallarni ichiga berkitib qo'ygan ekan qaysidir amalni qilsak balki farz balki vojib balki sunnat balki mustahab bo'lgan amalni qilamiz o'sha bu xudoni nasdida maqbul bo'ladida qolgan ibodatlarimizni ham xudo qabul qiladi gunohlarimizdan kechiradi biz katta kichkina ibodatlarda hammasini qo'limizdan kelganicha ko'proq taqvo qilishlikka ko'proq parhezgor bo'lishlikka harakat qilaveramiz bu bizni ollohni yaxshi ko'rganimizni belgisi odam odamni yaxshi ko'rib qolsa birov birovni yaxshi ko'rib qolsa o'shanga itoat qilib mazza qiladi o'shani aytganini qilib mazza qiladi o'zlaring bir tasavvur qilib ko'ringlarda odam bitta odamni yaxshi ko'rib qolsa o'shani buyrug'ini aytib aytganini qilib ko'nglini olib xursand qilib rohat topadi xudoni yaxshi ko'rib qolgan odam ham xuddi shunaqa xudoni buyruqlarini qilib rohat oladi xudo qilma degan narsalarni qilmasdan rohat topib qoyadi misol uchun oddiy farzandini yaxshi ko'rib bo'lgan odam bir marta kuldiraman deb o'g'lini bitta kulishini ko'rgani qancha so'mlar bo'ldi, qancha pullarni rasxod qilibo yoki shunga o'xshash yoiki o'sha bir nimaga bu duchor bo'lib qolmasin deb qancha misol uchun ozgina istima kirib qolsa kechasi bilan uxlamaydi o'shani xursand bo'lganda xursand bo'lasiz xafa bo'lganda xafa bo'lasiz xudoni <buş> yaxshi ko'rib qolgan odam ham xuddi shunday agar xudoni u chin ko'ngildan o'sha payg'ambarimiz alayhi alayhisslotu vassalom nazarda tutganlaridek insonning qalbiga muhabbat tushib qolar ekan, allohni xursand qilishlikda hech qanaqangi mashaqqat unima ko'ziga ko'rinmaydi boshqa mana sahobalarning muhabbatini qarang mana Hazrat bilo roziyallohu anhu muhabbati Allohga bo'lgan muhabbati yoki sahobalar yoki fir'avn alayhianai zamonasida hazrati asiya onamizni xudoga bo'lgan muhabbati u kishini o'ha hayvonga borib bog'lab tottirib tot ham yoki qaynaq toshni tepasiga yotqizib tepasidan yana xarsang toshlarda bostirsa ham u kishini hech narsa to'sib qo'ymadi u kishini ishqi bor edi muhabbati bor edi u kishi allohni yaxshi ko'rardi uni xudoni xursand qilishlik uchun xudoni rozi qilishlik uchun u kishi hamma narsaga tayyor edi jonidan ketishga ham tayyor edi boshqa edi boshqa hamma narsaga ham tayyor edi undan keying undan keyingi payg'ambarlarni hayotini qariyalar misol uchun hamma narsadan kechdi ularniushlab turgan narsasi allohni muhabbati edi allohga oshiq edi u banda